Hammaga salom, sizlar bilan men o'sha. Bolalar. Unga men mashina olmoqchiman. Mashinam yo'q, uy ham quraman. Assalomu alaykum, ukasi, yaxshimi, yaxshi, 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 yaxshimi? A o'zi mashina ukashga demayapman, mashina chiqaryapman. Mo'yaqor qanaqa mashina olasan? A, qancha mashina keladigan bo'lsak, mashina yaxshisidan olaman. Bu yaxshi mashina. Ma, yaxshidan berasan. Siz qanday mashina olsam, keyin hammani yaxshi olaman. U olmadi degan jumsizlik. Ana shuni olaman. Necha pul bu? Menda shu 200 000. 200 000, yaxshi, mana mening kartam bu. Hozir kartamga bilan sizga o'tkazib beraman. Ha, bo'ldimi? Na, na. Ha, yaxshi. Kartamni to'xtatsam, menga aytgancha, ya, men artistmanda, ya'ni blogerman. Nima deb qiyin, uka. Xullas, qani olar 25 ta yil yurishim kerak. To'ppa to'g'ri, ukam, akam. Nima tom? Oxiri hozir men maqsadim bilan uchib ketaman to'g'ri bu yerdan. Mana qo'ya. Orzu qilgan vazifa mashinam bor endi meni. Voy, to'g'ri nima qildi? What the fuck? What the fuck? O'lib qolaman, o'lib qolaman deb hozir. Oh, mashina yaxshimi, to'g'rimi deysiz? Endi mana bu qishloq, bu qishloq. Oh my God. Qishloqni ko'rma. Ham bo'lib ketibdi. Bitta xabar olib kelay. Shu mana bu. Bu yerda to'qqa kelibmiz. Как bu to'qqadan olmoqchi edim. Yaxshi. Maksimal tezlik. Suvga boshqa bor. Anda. Oh, eng golga mashina to boshqa ki. Nima javob edingiz? Hamda to'la hozir yaxshisi video olamisizlar. Bugungi videoda bizlar mana shu yerda qanday portlashni guvohiga ega bo'ldik. Bu portlash dunyoga birinchi marta bo'lmasa ham biz bitta mashina suvga o'tib ketibdi. Bu kishining ismlari Mahmad ekan, Mahmad. Mahmad ekan. Va tushib kelsa menga mikrofon qo'yib beradi. Lekin biz baribir shunga tushdik. Oyabam kerak bizga. Shunga nima kerak desangiz, aytgancha skateboard. Hozir bizning yo'ldoshimiz skateboard bilan sizga aloqada uchrashadi. Xullas, xullas. Mahmud degan bu onaxon go'sht chiqqan ekan. Lalay, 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 lalay. Gullar ekiladi, oshbonlar tuziladi. O'hmonlar achchalar, o'g'lim ketdi. Qishloqqa qarab qoldim. O'sha kunicha bitta mashina kelib, u nimada urush chiqargan ekan. Voy, nima bo'ldi? Nima? Shuga chaqmoqchimidimi yo'q? Biz ham bir odamni ko'rdik. U kishi yaqingagina ekanlar. U kishi bolta cholib ketgan ekanlar. Bolta, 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 boltamiz bor daraxt. Mana shu archa menga yoqmayapti negadir. Shuni bitta kesib tashlay yaxshisi. Yo'q, bunga mening bayimning What the fuck? Qanaqa urush chiqyapti? Biz yana bir kishini ko'rdik. U kishi yaqingagina doktor bo'lib ishlayotgan ekanlar va u kishiga doktorlik mijozi yo'lgan. Doktorlikka kirdim, shuncha orzu qilgan edim. Oy, what the fuck, o'zimdan ovoz chiqdi. Bitta o'qigan darslardan oy yig'ilgan. Ah, mana bu qishloqdagi uyni qarang, mana bu shahardagi uyni qarang. Eh, shu shaharni men qurganimni bilsaydi, что nima bildi o'zi? Va biz hozir bularni kameraga tushirgan okamiz ham bilishibdi. Eh, yaxshi video olamiz, bitta video. Assalomu alaykum do'stlar, bilan men o'sha yetar 50 g'olla. Bugun kechqurun tushdi, o'sha qilmoqchi. Mashina! Fonariga keyin fonariga ham chaqirishibdi. Mana uka nima? Bilmayapman. Mashina. Ichidagi odam qani bilmadim. Chiqib bo'ldi bishkada. Shuncha mashina aydamaydi. Lekin ya, yuryaptimi? Faqat bir dahshatli darajada sekin yuryapti. Shunaqa bo'lib, bizni shunaqa qilib chaqirishibdi. Biz efir o'rnida bu mashinani yo'qotgan ikki kishiga ichiga bu aloqaga tushishga qaror qildik. Va biz bilmayotgan edik.